Homiladorlik davrida oyoq mushaklarini tortishib qolishi ayniqsa kechalari bezovta qiladi va buni hamma shu vaqtgacha magniy yetishmasligi bilan bog'lab kelishadi. Aslida esa bu holatni kelib chiqishiga judayam ko'plab boshqa faktorlar ham sabab bo'lishi mumkin. Homiladorlardagi kuchli anemiya aynan ushbu holatni yuzaga keltirishini bilasizmi? Aynan anemiyada oyoq mushaklariga kislorod yetishmasligi natijasida mushaklar navbatdan tashqari qisqarib boshlaydi. Ko'proq yursam foyda bo'ladi deb piyoda yurish, ya'ni uzoq vaqt piyoda yurish ham oyoq mushaklaridagi нагрузка ni orttiradi va natijada mushaklar navbatdan tashqari qisqarib boshlaydi. Bundan tashqari, kuchli sovqotish holatlari, zo'riqish holatlari ham aynan ushbu o'zgarishni yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Homiladorlarni kun davomida noto'g'ri o'tirishi hamda kechki payt noto'g'ri yotishi ham aynan ushbu o'zgarishni keltirib chiqaradi. Yana bir qancha asosiy sabablarni esa izohlarda qoldiramiz.